Safar oldi kallaga o'y keldi shitob. Safar uchun eng yaxshi do'st albat kitob. Koshki endi bir to'xtamga kelsam ekan. Do'stlarim ko'p, qay birini olsam ekan? Eng muhimi katta to'plam izlamim bor. Hammangizni ola olmayman, shu g'amim bor. Vatan ishqin yurakka jo qilsam yo. Ma'qul fikr, beqavot Suhrob Ziyo. Bobolarim yodi bo'lsin Tanuljonda, milliy ruh zo'r shoir Rahmat Bobojonda. Bir kishi Turkiya, kim hozir ikki shoir bo'ldi, kerak bitta Nosir. Yurtdan olis bosinqirab yurmay yana. Bayramali bosiriqda oldim mana. Rahmat akadem nashr. Bollar ishonchli qo'lda. Yigitchalar tag'in o'ksib qolmasin yo'lda. Ilojini yangi asr avlodidan biz topamiz. Aksdan ikki adibani esh etamiz. Tillanso, Shakil. Kitob zo'r nomidan. Sayohatga sizga chipta bor jonidan. Ijod ahli-ku Anifni bilishadi. Bilmasvoylar bo'lsa endi tanishadi. Tillanso Anif bizga hamroh, ya'ni ona yurtim ko'klamini eslatgani. Xayr, dogma. Rasmni Elnur Egamov chizgan. Akaxonning reklam huquqlari bizda. Qolgan do'stlar, biz qaytguncha ahil bo'ling. Toshkan darvozalari omonat sizga. Qaytgach choy qilib beray, o'tinglar. Sarbon oliygohimizga va yoki Xalq bankimizga. Safarda bu yoshlar qon qilmasin mani. Rasul Hamzat bobo, siz yo'l boshlang qani. Mana do'stlar, vaqti jafo safar yetdi. Nechta bo'ldik? 6 kishi, menla 7. Qaytgusimiz Xudo nasib qilgan kuni. Kuting do'stlar, oltovlon va 7-chini.